Farzandingizni Rossiya Federatsiyasining nufuzli universitetlarida O'zbekiston hududidan chiqarmasdan ta'lim olishini xohlaysizmi? Unda Rosconsult kompaniyasi sizga siz xohlagan 100ga yaqin yo'nalishlarda o'qishni taklif qiladi. Ta'lim tilini o'zbek tilida qiynalmasdan o'qish imkoniyati bor. 1 va 2-kursdan keyin o'qishni O'zbekistonning oliygohlariga ko'chirish mumkin. Diplom O'zbekistonda tan olinadi va ishlash huquqini beradi. Shu bilan birgalikda Rosconsult kompaniyasining filiali Urgan shahar Samarqand ko'chasi, Adliya boshqarmasi sobiq binosi va Gurlan filiali Gurlan tumani kengash uyi 2-chi qavatda ham bor. Manzil Urgan shahar Yoshlik ko'chasi 21/4-chi uy. Telefonlar 97 kod bilan 603 53 33 93 kod bilan 751 21 65. Urganch davlat universiteti huzuridagi Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumiga o'qishga marhamat. Xiva xizmat ko'rsatish va servis texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulini e'lon qiladi. Kunduzgi va sirtqi ta'limga buxgalteriya hisobi va audit, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, oziq-ovqat mahsulotlari texnologiyasi, menejment, kompyuter injiniering, yengil sanoat buyumlar konstruksiyasi va texnologiyasi, turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi, elektr va elektromexanik uskunalarni texnik eksploatatsiya qilish va xizmat ko'rsatish, moliya yo'nalishlarga o'quvchilarni qabul qiladi. Texnikumda o'qitish davlat granti va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. 11 sinfni tugatib, birinchi kasb yoki mutaxassislik olayotganlar davlat granti asosida o'qitiladi. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Uzoqdan kelgan talabalar yotoqxona bilan ta'minlanadi. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar 10 avgustdan 10 sentyabrgacha Davlat test markazining may.dtm.uz saytida professional ta'lim muassasalariga qabul bo'limi orqali onlayn ro'yxatdan o'tadilar. Telefonlar 91 kod bilan 435 27 85, 90 kod bilan 579, 93 82, 91 kod bilan 572 67 88. Xorazm viloyati Xiva shahri Boston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan qurilish tugallanmagan 1200 kvadrat metr joy o'rni sotiladi. Manzil eski firma. Telefon 97 kod bilan 603 80 30. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish sexiga ish stajiga ega bo'lgan malakali yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Telefon 93 kod bilan 203 00 33. Dunyoning top 500 talgiga kirgan universitet talabasi bo'lib, bir vaqtning o'zida ikkita diplom egasi bo'lishni xohlaysizmi? Unda sizni Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali 2022-2023 o'quv yili uchun qo'shma ta'lim dasturlari asosida tashkil etilgan Rossiya Federatsiyasining Qozon federal universiteti hamda Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetiga o'qishga taklif etadi. Ushbu dasturlarda Qozon federal universitetining tibbiy biologiya 3+3 va Privolsk tadqiqot tibbiyot universitetining davolash ishi 4+2 farmatsiya turlari bo'yicha 3+2 ta'lim yo'nalishlari mavjud. Hujjat qabuli joriy 2022 yil 26 avgust kunidan 2022 yil 10 sentyabrgacha davom etadi. Qo'shma ta'lim dasturida o'qishni istagan abituriyentlardan rus tilini mukammal bilish talab etiladi. Zarur hujjatlar: pasport nusxasi rus tiliga tarjimasi, notariusdan tasdiqlangan holda ro'yxatga olingan joy nusxasi bilan PDF shaklda. Abituriyentlarning 3.25 hajmidagi 6 dona rasmi PDF shaklda. Umumiy o'rta yoki o'rta maxsus ma'lumot bo'yicha hujjatning rus tiliga tarjimasi, notariusdan tasdiq tasdiqlangan holda ilovasi bilan PDF shaklda. Mazkur ta'lim shakllariga hujjat topshirgan abituriyentlar filial binosida onlayn test shaklida kimyo va biologiya fanlaridan, rus tili fanidan DTM tomonidan imtihon olinadi. Telefonlar 62 kod bilan 226 02 14, 62 kod bilan 226 02 15, 62 kod bilan 226 02 17, 62 kod bilan 226 02 18. Xorazm viloyati Urganch tumani Chotko'pir qishlog'ida joylashgan barcha qulayliklarga ega 800 kvadrat metr hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefon 88 kod bilan 513 76 77. Xalqimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz istalgan fotosuratingizni gilamga portret ko'rinishida tushirib olishingiz mumkin. Urtex Carpet sizga bu imkoniyatni taklif qiladi. Siz istalgan fotosuratni siz xohlagan o'lchamda buyurtma berishingiz mumkin. Manzil Urganch tumani, Sanoatchilar ko'chasi, 2-chi uy. Telefonlar 91 kod bilan 989 77 78, 97 kod bilan 857 77 78.
Urganch davlat universiteti huzuridagi Urganch ko'p tarmoqli texnikumi 2022-2023 o'quv yili uchun quyidagi mutaxassisliklar bo'yicha davlat granti va to'lov shartnoma asosida kunduzgi va sirtqi ta'lim yo'nalishlariga sizlarni o'qishga taklif qiladi. Kunduzgi ta'lim shakli uchun 2 yil, kompyuter injiniering, dasturiy injiniering, buxgalteriya hisobi va audit, kimyoviy texnologiya ishlab chiqarish turlari bo'yicha, mashinasozlik texnologiyasi, ishlab chiqarish ta'limi tarmoqlar bo'yicha, maktabgacha ta'lim tashkiloti uslubchisi, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish, sirtqi ta'lim shakli uchun 2 yil. Компьютер инженеринг, бухгалтерия хисоби ва аудит, химиёвий технология, ишлаб чиқариш турлари бўйича. Манзар Урганч тумани, Чондирқиёт қишлоғи, Қиёт маҳалласи, Зафарлик кўчаси, 1-маршрут. Телефонлар 97 код билан 362 76 47, 93 код билан 756 87 77, 97 код билан 361 79 26. Urganch agrotexnologiyalar texnikumi o'qishga taklif qiladi. O'qish kunduzgi va sirtqi ta'lim shaklida olib boriladi. O'qish muddati kunduzgi 2 yil, sirtqi 3 yil. Kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha qabul kvotasi quyidagicha: veterinariya meditsinasi davlat granti 30 nafar, qishloq xo'jaligini elektrlashtirish davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar, ekologiya va atrof muhitni himoya qilish davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar, buxgalteriya hisobi va audit davlat granti 5 nafar, to'lov kontrakti 25 nafar, kompyuter injiniering davlat granti 7 nafar, to'lov kontrakti 23 nafar, turizm davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar, qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash va servis texnik texnologi davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar, agronomiya ekin turlari bo'yicha davlat granti 12 nafar, to'lov kontrakti 18 nafar, o'simliklar himoyasi va karantini davlat granti 15 nafar, to'lov kontrakti 15 nafar, raqamli axborotlarni qayta ishlash ustasi davlat granti 9 nafar, to'lov kontrakti 21 nafar. Sirtqi ta'lim shakli uchun qabul kvotasi quyidagicha: veterinariya medicinasi 20 nafar, to'lov kontrakti qishloq xo'jaligini ekinlashtirish va avtomatlashtirish 20 nafar, to'lov kontrakti ekologiya va atrof muhitni himoya qilish 20 nafar, to'lov kontrakti buxgalteriya hisobi va audit 20 nafar, to'lov kontrakti o'simliklar himoyasi va karantini 20 nafar, to'lov kontrakti. Manzil: Urganch tumani, Qo'ybo qishlog'i, Hojiboylar mahallasi. Telefonlar 97 kod bilan 511 82 54, 97 kod bilan 364 23 28 94 kod bilan 112 40 60. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan baliq hovuziga oilali ishchilar ishga taklif qilinadi. Uzoqdan kelganlar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Telefonlar 97 kod bilan 792 25 75, 97 kod bilan 670 74.